Napoleon Hill muvaffaqiyat kaliti. O'yla va boy bo'l. Muvaffaqiyatga erishish haqida omadsizlik sabablari nimada? G'avg'oga sabab bo'lgan ixtirolar. 18 yillik so'qirlik. Siz qachonki harakat qilishga ilhomlantiruvchi va o'z-o'ziga yordam beruvchi kitobni o'qir ekansiz, diqqatingizni bir joyga jamlang. Shunday o'qingki, go'ya muallif sizning yaqin do'stingiz, kitob esa aynan siz uchun yozilgandek tuyulsin. Kitobdan nima topishni istasangiz, shuni aniqlang. Aniq xatti-harakatlarga kirishing. Kitobda tavsiya etilgan tamoyillarni sinab ko'ring. Ushbu kitobni o'z-o'zingizni yaxshilashga qaratilgan fikr va qilmishlaringiz haqida siz yashayotgan dunyo qanchalik o'zgargani nuqtai nazardan baholang. Siz va atrofni o'rab turgan olam yaxshilik tomon o'zgargan. Bu esa mazkur kitobni o'qiganingiz tufayli ro'y berdi. Siz shunga rozimisiz? Kitobda ko'plab insonlar hayotidan olingan ibratli misollar keltirilgan. Unda fikr, kuchli g'ayrat, shijoat, baxt saodatga erishish yo'llari, muvaffaqiyatning oddiy sirlari bayon etilgan. Omad sari undovchi tamoyillar yo'nalish qoidalari bilan boyitilgan. Aniq maqsad qo'yib, unga sari chalg'imay borish uchun nimalar qilish kerakligi muxtasar aytib o'tilgan. Garchand kitobning ayrim o'rinlarida Napoleon Hill tilidan hikoya qilinmasa-da, uning qarashlari nuqtai nazaridan tamoyillar o'z aksini topgan. Keng kitobxonlar ommasiga mo'ljallangan kitob.